Assalomu alaykum akalar. Kimga yaxshi holatdagi bushli ballonlar kerak bo'ladigan bo'lsa, bitta tanishtirib o'taman. Narxi bilan o'zingizlarniki chiqib qolsa olib ketsanglar bo'ladi. Xo'p akalar, bu yerda ko'pchiligi defitsit razmerdagi ballonlar. Agar kimda kim topolmay yurgan bo'lsa, bizlarga kelib olib ketishinglar mumkin bo'ladi. Xo'p, 215 55 16 to'rttalik narxi 500 ming so'm berib yuboramiz. 195 615 donasi 100 ming so'm berib yuboramiz. Holatini ko'rib olishinglar mumkin. 235 55 17 Malibularga tushadigan 150 ming so'm donasi berib yuboramiz. 205 50 17 donasi 100 ming so'm berib yuboramiz. 245 45 18 to'rttalik mana shu holatdagisi yaxshilab ko'rib olinglar. 500 ming so'm bo'lsa berib yuboramiz. 205 50 17 Pirelli italyanskiy ballonlar donasini 130 ming so'm berib yuboramiz. Matiz uchtasi 100 ming. 215 55 17 Kumpo to'rttalik holatini ko'rib olinglar. 600 ming so'm bersanglar berib yuboramiz. 215 55 18 to'rttasi 400 ming so'm holatini ko'rib olinglar. 400 ming so'm bo'lsa berib yuboramiz. 245 45 19 mana shu holatdagisi narxi 500 ming so'm berib yuboramiz. 245 45 19 holati ancha yaxshi. Tetik ballon. Bu yerda faqat 3 talik donali sotamiz. Donasi 200 ming so'm. 235 55 19 donasi 100 ming so'm berib yuboramiz. Bu yerda 195 55 15 to'rttasi 150 ming so'm. 185 65 14 spaklarga tushadigan donali kesalar kelishaveramiz. 215 45 17 5 ta bor donali kesalar gaplashib olamiz. Bularning holati har xil, shuning uchun aniq narx aytmadim. O'zbekistonda sotuvda yo'q bo'lgan Michelin Alpine 6 225 55 17 Tracker Malibu shazorlarga zo'r tushadi. 2000 kilometr yurgan bu ushni varianti donasini $90 berib yuboramiz. 235 45 18 idealniy holatda 500 kilometr yurgan, yechilgan, egasi mashinasini sotgan uchun yechib ketgan. Donasini $50 berib yuboramiz akalar. 100 talik yangi ballonni xizmatini qilib bera oladigan ballon.